Hozir. Shahnoz. Laylo, Tinchlikmi? kirsam mayli. Mayli, kir. Ke. Haligi, san kirib o'tirib tur, Shahnoz. Men hozir, xo'p? Shahnoz. Yaxshi o'tiribsanmi? Haligi e'tibor bermagin, kecha dugonalarim keluvdi. O'tirish qilgandik. Dugonajon, eng yaqinim sensan. Bilasanmi, erim yurib ketdi. Iltimos, oilam saqlanib qolishida yordam ber. Hozir. Ma. Suv ichib olgin. Bo'ldi, qilgin, yig'lavermagin, yuragimni siqib yubording. Laylo, biroz mazam bo'lmayapti shunga. Agar ruxsat bersang, maylimi uyingda dam olsam?